Keyingi bir yilda Jizzax viloyati ham boshqa hududlarimiz singari ham ijtimoiy ham iqtisodiy jihatdan izchil rivojlanib, oddiy odamlarning turmush darajasi yaxshilanib bormoqda. Mamlakatimiz prezidentining respublikamizning boshqa viloyatlari qatori Jizzaxga qaratayotgan alohida e'tibori, viloyatni har jihatdan taraqqiy ettirish bo'yicha ishlab chiqilgan davlat dasturlari bugungi o'zgarishlarga asos bo'lmoqda. Davlatimiz rahbarining viloyatga bu safargi tashrifi ham avval belgilangan reja va vazifalarning ijrosi, hududga sanoatni olib kirish bo'yicha ishlab chiqilgan loyihalar muhokamasi, aholi yashash sharoitlarini tubdan yaxshilash, xalq bilan muloqot qilib, muammo va masalalarni joyida hal etishga qaratilganligi bilan ahamiyatlidir. Mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyev viloyatga tashrifini dastlab Zarbdor tumanidan boshladi. Zarbdor tekstil korxonasi tomonidan amalga oshirilayotgan paxtadan tayyor tikuv trikotaj mahsulotlarigacha bo'lgan jarayonni qamrab oluvchi investitsiya loyihasi bilan tanishar ekan prezidentimiz hudud uchun bunday ishlab chiqarish majmualarining ahamiyatiga alohida to'xtalib o'tdi. Bu kabi loyihalarni tez fursatda amalga oshirish va sonini ko'paytirish yuzasidan mutasaddilarga zaruriy topshiriqlar berdi. Bu yerda shuningdek, yengil sanoat sohasiga investitsiyalar jalb etish, tayyor mahsulotlar ishlab chiqarish, 2018-2019 yillarda viloyatda klaster asosida zamonaviy tayyor charamatorlik va poyavzal mahsulotlari ishlab chiqarish bo'yicha investitsiya loyihalari, Sharof Rashidov tumanida logistika markazi, Arnasoy tumanida agro klaster tashkil etish, 2018-2019 yillarda Jizzax va Zomin Farm erkin iqtisodiy zonalarda amalga oshirilayotgan loyihalar hamda kichik sanoat zonalari va bo'sh turgan obyektlardan samarali foydalanish bo'yicha olib borilayotgan ishlar taqdimotlari ham o'tkazildi. Shundan so'ng davlatimiz rahbari Jizzax shahriga kelib, bu yerdagi ikkinchi ichki ishlar bo'linmasi faoliyati bilan tanishdi. Zamonaviy bo'linma binosida militsiya xodimlari uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Shahardagi hamma uchastka nazirlari uy-joy yengil avtomashina bilan ta'minlangan. Bunday e'tibor xodimlarning dunyoqarashini o'zgartirib, burchiga sadoqatni mustahkamlamoqda. Huquq-tartibot idoralari odamlarning osoyishtaligini, jinoyat bo'lmasligini kafolatlashi kerak. Buning uchun yurish, har bir holatdan xabardor bo'lish zarur. Militsiya mahalla bilan birga yashasa, jinoyatchilik bo'lmaydi, dedi prezidentimiz. Shahar va fuqarolar xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan innovatsion tizimlar militsiya xodimlari o'rtasidagi mobil aloqa dasturi bilan tanishdi. Jamoat xavfsizligini ta'minlash, jinoyatchilikning oldini olish, yo'l transport tizimini tartibga solish, bu borada Jizzaxda ham Toshkent shahri tajribasini joriy etish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Shu yerning o'zida davlatimiz rahbari Jizzax shahri Zargarlik mahallasi aholisi bilan suhbatlashdi. Jizzaxga ham viloyatni rivojlantirish, odamlarga har tomonlama sharoit yaratish bo'yicha ko'pdan-ko'p rejalar bilan keldik, dedi davlatimiz rahbari muloqot chog'ida. So'nggi paytlarda Jizzax shahri zamonaviy go'zal kentga aylanib boryapti. Shahar markazidagi Mustaqillik ko'chasida olib borayotgan bunyodkorlik ishlarining borishi, yo'lning bo'yida barpo etilayotgan arzon ko'p qavatli uylar qurilishi loyihasi bilan tanishar ekan, prezidentimiz aholi uchun qulay bo'lgan bunday uy-joylarni qurishda sifat masalasiga alohida e'tibor qaratish, odamlar uchun zamonaviy infratuzilma yaratish borasida mutasaddilarga zarur tavsiya va topshiriqlar berdi. Shu yerning o'zida davlatimiz rahbari e'tiboriga Jizzax shahrining bosh rejasi loyihasi taqdim etildi. Unga ko'ra, obodonlashtirish va qurilish, bunyodkorlik ishlari, madaniy va maishiy imoratlar qurilishida hududning iqlim sharoiti, geografik joylashuvi batafsil o'rganilgan. Bundan tashqari, shahardagi temiryo'l vokzali oldi hududini, shuningdek Islom Karimov ko'chasini batafsil rejalashtirish, viloyatda kanalizatsiya tizimi mavjud bo'lmagan ko'p qavatli uylarda lokal oqava suv inshootlarini qo'llash loyihasi ham prezidentimizning diqqat markazida bo'ldi. Davlatimiz rahbari toza ichimlik suv bilan ta'minlashning dolzarb jihatlariga e'tibor qaratar ekan, aholining yashashi, turmush tarzi, salomatligiga daxldor bo'lgan bunday loyihalarni qisqa muddatlarda amalga oshirish zarurligini ta'kidlab o'tdi. Ko'p qavatli uy-joy fondini ta'mirlash dasturi hamda xususiy uy-joy mulkdorlari shirkatlari faoliyatini takomillashtirish maqsadiga qaratilgan taqdimot jarayonida mazkur yo'nalishda olib borilayotgan samarali yondashuvning o'ziga xosliklari haqida so'z yuritildi.
Aholi talabini o'rganish, har bir faoliyat zamirida avvalo fuqarolar yukini yengil qilish, eng muhimi maqbul sharoitlar yaratish vazifasi yotar ekan. Bu borada taqdim etilayotgan har bir loyiha aynan ushbu maqsadlarga xizmat qilajagi darkor. Navbatdagi tashrif manzili Do'stlik tumanidagi Manas mahallasi. Davlatimiz rahbari bu yerda viloyatda qishloq xo'jaligi sohasida olib borilayotgan keng ko'lamli ishlar xususidagi ma'lumotlar bilan tanishdi. Ma'lumki, so'nggi paytlarda past rentabilli paxta ekin maydonlarini kamaytirib, meva-sabzavotchilikni ko'paytirish amalda samarali natija bermoqda. Bu chora-tadbir Jizzax viloyatida ham amalga oshirilmoqda. Bu borada lalmikor yerlardan yanada samaraliroq foydalanish, tomchilatib sug'orish tizimini kengaytirish, sug'oriladigan yerlarning meliorativ holatini yaxshilash, sizot suvlar sathini pasaytirish bo'yicha amalga oshirilayotgan faoliyat e'tibor markazida bo'ldi. Tomorqa yer uchastkalaridan unumli foydalanish, har bir qarich yerdan hosil olish, umuman bu borada qishloq fuqarolari madaniyatini shakllantirish masalasi ham ayni paytda dolzarb. Loyihalar katta va kichik issiqxonalar qurish, aholi bandligi va hududlar bozorini sarxil mahsulotlar bilan to'ldirish kabi chora-tadbirlarni ham qamrab olgan. Viloyatda chorvachilik, parandachilik, asalarichilik va baliqchilikni rivojlantirish kabi tizimli ishlar bo'yicha ham prezidentimizga ma'lumot berildi. Davlatimiz rahbari viloyatda ishlab chiqarilayotgan charm poyabzal mahsulotlarining sifati bilan qiziqdi. Joriy yilda ushbu tarmoqni kengaytirish bo'yicha mutasaddilarga alohida topshiriq berdi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Jizzax viloyatiga tashrifi davom etmoqda. Bu haqda keyingi dasturlarimiz orqali ham batafsil tanishtirib boramiz.